هذا خيرالله براس كيتش قالدا نيلمار رقيبنا اوتوب كيتي يابتا خافلي وزيات ناتوغري جوين التالة ده بو يرد خيرالله كريمف سيمف ميدون ده حركات قرد البت يوشلر جيت وار بيشكري خوزر الجيشنين خافلي خجوم لاردان بره و كوريليك چه منا اوتان توب تشلا بيرلي يابتا اتبار بيرين و اوتکر برچکتن ضربه yo'naltirilmoqda. Nilmarni to'xtatib qolishning imkoni bo'lmasa. Yana bir imkoniyat va nihoyat Aljay futbol. Yana o'sha Sergey Simonenko va Xayrulla Karimov. Himoya To'p jarima maydonida zarba. Jalga aniq bormadi. Xayrulla Karimov ham Sergey Simonenko ham aynan shu ikki markaziy himoyachilar. Jon Ahmedov to'pni egallab oldi. Xavfli vaziyat. Zarba bersa bo'ladi, zarba. Ham boy berishdi Baxtiyor Yoqubov. Azim Jon Ahmedov raqibidan to'pni olib qo'ydi. Va tabassi. 0-0. Darvoza bo'm to'pga chiqish kerak, darvoza bo'sh. Hujumni darvozabon boshdan bergan hujumni Simonenko nimalar qilyapti o'zi? Ha, biroz mo'ljalni noto'g'ri oldi Simonenko ham. Bu yerda kutilmaganda bu nima endi? Tushmadi.